Mana Bekosiyoda, mana Sharqona assorti, xudo xohlasa, mana yangi yil dasturxonlariga, yaxshi kunlarda, tug'ilgan kunlarda mana shunaqa qilib beramiz. Mana bularimiz dumg'aza. Mana dumg'aza xil-xil bo'lib ketgan. Bu yerda o'zimizni фирменный lava корейка deymiz, корейка joylari. Rosa mazali bo'lgan bu ham, chunki bu lavada pishadi. Mana матолошка larimizni ko'rsangiz bo'ladi. Матолошка da ham yil-yillab xil bo'lib ketgan, qarang, mana go'shtlari ochilib ketyapti. Xudo xohlasa, mana shunaqa qozon kabob sifat, mana bu cho'ponchi vag'uriy go'shtlarimiz. Xuddi shunga o'xshash gamburgerli setlarimiz bor. U ya'ni Bekosiyo status, mangal assortilarimiz bor. Ularni narxlari har xil: 590 ming, 690 ming, 1 million, 1 million 300, 8 kishilik, 10 kishilik, 12 kishilik, 6 kishilik bemalol taomlarimizdan заказ qilsanglar bo'ladi. Ofisgami, uylargami, tadbirlargami, xudo xohlasa, yangi yil dasturxonlarigami, qo'ldan kelgancha shunaqa chiroyli qilib sizlarga qilib beramiz. Aynan yangi yil dasturxoniga mana shunaqa chiroyli norinlar qilib beramiz. Bo'yin bor.